Ammoniya çıkıp yerde mi? Yendi bana. Hamas olacak oldum. Sıslar kendime kerak. Hiç nersi kerak. Şavari. Hoa boylap topsan da. Adam amfibiya. Film ssenariysi 10 yil davomida Len Film kinostudiyasida yotgan edi. Rejissyorlarning hech biri filmni suratga olishga jazm etmadi. Sababi texnologik murakkab jarayon bo'lganligi uchun ishlab chiqarishni hech kim o'z zimmasiga olishni xohlamadi. 1940-yillarning oxirida xuddi shu sababga ko'ra romanni filmga moslashtirish hatto Gollivudda ham to'xtatildi. Rejissyor Vladimir Chibotaryov suratga olish boshlanishiga qadar ilmiy ommabop filmlarda ishlagan va suv ostida suratga olishda biroz tajribaga ega edi. U 1-2 daqiqa nafasini ushlab, suratga olishning kichik epizodlarga bo'lish fikrini o'ylab topdi. Epizodlar oralig'ida aktyorlar suv ostidagi akvalangda nafas olib, tanaffus qilishlari mumkin edi. Filmning maslahatchilari suv osti sporti bo'yicha akvalang Vladlen Kepkala va suvosti sporti bo'yicha birinchi sobiq ittifoq chempioni Rem Stukalov edi. Ssenariy juda qiyinchilik bilan tasdiqlandi. Studiya ishchilari bunday ishni katta tavakkal deb hisoblashdi. New York Times gazetasida rejissyorlar to'liq muvaffaqiyatsizlikka uchrashlari bashorat qilingan maqola ham chop etildi. Vladimir Korenev va Anastasiya Vertinskaya basseynda suzib mashq qilishardi. Suratga olishdan oldin Vertinskaya umuman suzishni bilmagan, biroq keyinchalik u dublyordan ham voz kechadi. Akula hujumi sahnasida u murakkab xila nayrangni bajarishi kerak edi. Tanasini qimirlatmay pastga cho'kadi. Tasvirga olish guruhi suv ostida ishlash qiyinchiligi tufayli bir necha bor xavf-xatarga duchor bo'lgan. Ixtiyandir zanjirda suv ostiga tushganida dengizchi uning orqasidan ergashmaydi va uni qo'ldan chiqarib yuboradi. 60 metrlik temir zanjir deyarli Korenevni suv tubiga sudrab tushadi. Xayriyatki, hammasi yaxshilik bilan yakun topadi. Ixtiyandirni langarga bog'lab, Salvatordan yashirilgan epizod 20 metr chuqurlikda suratga olingan. Filmni suratga olish uchun maslahatchi sifatida Jakov Kustoni jalb qilish rejalashtirilgan edi. Kusto loyihaga qiziqib qoldi, ammo moliyaviy qiyinchiliklar uni ishga jalb qilishga imkon bermadi. Rossiya kinoteatridagi premyera paytida odamlar filmni o'tkazib yuborishni istamay, yo'laklarda kutib turishdi. Tomoshabinlardan farqli o'laroq tanqidchilar dastlab filmni keskin salbiy qabul qilishdi. Trieste kinofestivalining asosiy sovrinlaridan birini olgandan keyingina filmga munosabat o'zgardi. Operator Razovskiy Ixtiyandr va Gutierrez uchun maxsus qiyofa yaratdi. Ularning ko'zlari o'zlari tegishli bo'lgan ikki element, yer va suvning ranglarini aks ettirishi kerak edi. Buning uchun aktyorlarning o'ng va chap tomoniga ko'k va yashil rangli filtrli maxsus lampalar o'rnatildi. Ularning yorug'ligi ko'z tubida porlab, ko'zlarning rangini sezilarli darajada yaxshilagan. Gutierrez liboslarini yaratishda kostyumchi dizaynerlar Christian Diorning yozgi kolleksiyalaridan ilhomlangan. Film O'zbek tomoshabinlarga ham sof o'zbek tilida yetib kelishi uchun O'zbek film kinostudiyasida dublyaj qilinadi. Seni dengizing bor, sen uni egasisan. Ortiq baliqlar orasida yasholmayman. Zerikaman yolg'izlikda. Bosh qahramon Ixtiyandr obraziga ovoz berish uchun iste'dodli aktyor Narimon Latipov taklif etildi. Rejissyor Gutierrez obraziga ikkinchi kurs talabasi debyutant Mahfuzani proba qilib ko'radi. Shukr, tirik ekansan. Nega axir bunga yerga chiqding? Menga baribir edi. Don Pedro meni akuladan qutqarib qo'ygan. Seni qutqarganmen? Epizodlarni dublyaj qilib yurganimda bir kuni Ilyos aka Yoqubov degan rejissyorimiz bor edilar. Shu bilan hammani chaqirishardi, filmni ko'rardik oldin. Filmni ko'rardi-da, aytib o'tirardilar. Men seniki, men sen dublyaj qilasan deb o'tirardilar-da. Bir payt Gutierrez chiqqanda, Mahbuza seniki dedilar.
yuragim şu etib ketdi de qo'rqib ketdim. Qanaqa mamani dublyaj qilaman? Epizodda bo'lsa, filmni oxirigacha ilyosa keyin nima deyman? Nima deyman? Men buni iblomayman u teatrdan bir ko'tar chaqirsalar bo'ladi. Men buni iblomayman u deb o'tirdim yuragim nima qilib. Keyin oxirida hamma ketdi. Palan-palan chiqsin, palan ko'sovlarni dublyaj qilamiz dedilar-da. Shu bilan men endi o'tiribman. Nima qilib o'tiribsan dedilar. İlyosaka, can İlyosaka, ben epizoddaman, ben hali gireyinyanı dublaj kılamayman, ben hali o derecege yetkenim yok, burada tecrübeli roh aktrisi çakırayım, ben sizi de bakıp koyamam, kıyınıp koyamam sizi de. Bilesem mi? Film özü epizodlardan ibaret. Biyam epizodlardan ibaret, ne mi korkmasam? Bir gün başlaşın gireyim ahir dediler. Şunu karadılar de, özüken bakışıp durursam. Kuzgam ko'k dedilar. Shu, yo'q, bo'ladi, biz yordam beramiz senga. Bo'ldi, qo'rqma. Mutlaqo qo'rqma. Chiqadi sendan, chiqadi dedilar. Shu bilan shu dublyaj boshlandi. Qo'rqib-qo'rqib ish boshladi. Endi shu Gutierrezni men dublyaj qilishimda meni shunaqangi omadim chopdiki. Birinchi partnyorim Mikhail Kazakovni dublyaj qilgan Hamza aka Umarov bo'ldilar. İkinci partnyorum Nariman aka Latif bo'ldilar. Ular ham men taxminan 20 yoshda bo'lsam, ular taxminan bir 30 yoshda edilar-da, lekin katta tajribaga ega edi ular. Ikkalasi ham endi ular Hamza aka endi professor bo'lib ketgan edilar o'sha yerda. Endi bunda bir qaraganda, keyin bildimki, Ilyos aka bizani ko'rinishimizga qarab olibdilar. Çünkü Nariman aka ham ixtiyandirga juda o'xshashdilar. Juda ham o'xshardilar. O'sha quyuq choch, jingalay choch quyuq. Mana agar tomoshabinlar eslashsa, mana sen yetim emassan-da o'zlarini o'g'illarini o'ynaganlar. O'sha qo'ltuq tayoqda nemis bolasini yetaklab keladigan o'sha Nariman Latipov bo'ladilar. O'zlari ham yuz tutilishlari ham o'xshaydi ixtiyandirga. Mana shunaqangi bir nima ularning endi mana shunaqa epizodlarda qatnashib turardim-ku, lekin bilardim shu Nariman aka butun mana men o'sha tanishgan aktyorlarning ichida eng kamtarin aktyor edilar. Birorta bachkanaga, birorta nima hech qachon sizga emasman. Juda bir jiddiy, juda bir og'ir, bosiq inson edilar juda ham. Endi bularni menga partnyor bo'lishi judayam katta yordam berdi. Dublyajda eng qiyin narsa nima? Lablashtirish. Lablashtirib borsangiz holatni ham berasiz, chiqadi hammasi. Birinchi navbatda mana shu lablashtirish qiyin. Mana shu so'zga og'izni tushirib olish qiyin judayam. Hamza aka bilan bo'lsam, Hamza aka, Nariman aka bilan bo'lsam, Nariman aka yordam berardilar. Mana shu bir xil aktyorlar bor. Mana shunda yoningizda partnyor bo'lib turadi. Shuna keladi-da, kalsiy aylanmadimi? Ağzını çürvaldım, antke barı oturadı. Siz buna işi yok, işi bu muydu siz buna? Siz ne bakıyorsunuz, siz kılal varmış mı, kılamıyormuş mı, kıynalmıyormuş mu? Umumun işi bu muydugan, bir parva aktörleyen bu arada. Lekin bunu ikkalasiyen geçişmezdi. Nariman ekeyen bunda karab durardılar de, özlerinkini çürüp olup, bunda karab durardılar. Ben bunu çözgen az gene, ben bunu çözüp ki ağzını yumuşayayım, beni çür, beni ağzını yumuşayayım çür. Dirdilar. Shu bilan yana qila olmasan, qarama, qilib beraman senga, qara. Dirdilar de shunda, mana ko'rdingmi? Ona azgina cho'zsak, men yumushiga men tushirgan dirdilar de. Shuna qilib boshi esimda qolgan shu omanammi, men mega og'zini yumushimni tushirganlar de. Mana ko'rding, qilib berdim. Qara o'zing qibaq. Ha, tushdi. Maladetsan, sa qiz. Tushdi, davay. Endi holatni ber, holatni. Holatni berchi bitta aylansinchi. Holatni berdimmi? Holat bir pasda chiqadi. Chiqardimmi aytardilar. Ilyosaka yozamiz, dirdilar. Men ulardan juda ham minnatdorman. Mana o'sha paytdagi ustozlarimdan menga o'sha mikrofonni oldida menga lablashtirishga yordam bergan hamma aktyorlardan minnatdorman. Oradan shuncha yillar o'tgan bo'lsa-da, Odam amfibiya filmi tomoshabinlar e'tibordan chetda qolmadi. Ayniqsa o'zbek tomoshabinlari filmni o'zbek tilida maroq bilan ko'rishga odatlanib qolishdi.
ekraningizdan uzoqlashmang. Yaqin fursatlarda filmni telekanalimiz orqali tomosha qilasiz. Amoniya chiqib yerdaman. Endi mana hammasi ochib olgan bo'ldi. Sizlarga nima kerak? Hech narsa kerak emas. Xo'p, o'ylab topsanda.